Mana, do'stlar, Amerikadagi narx. Mana bu слива 1,99, pomidorlar, mana beef tomato, biz haligi бычье сердце deydimi, 1,99 dollar, 2 dollardan endi 1 sentdan 1 dollar. Shoxlik pomidorlar, mana qulpinoylarmi, 1 kilogramm почти 2 pound, 4 dollar. Mana bu uchtasi, ikkitasi, ha, uchtasi qancha? Ikkitasi 3 dollar ekan. Mana buni uch, mana bu nimani, ежевика bor, огород larda o'sar edi, uchtasi 3 dollar ekan, 1 dollar ekan. Bitta olsangiz 1,50 sent ekan. Так. Mana bunaqa mini pepper bor, anaqa болгарский, mayda болгарский chalar 1 dollar ekan, uchtasi 2 dollar ekan. Mana 85 sentdan ekan bitta olaman desangiz limonni. Laymlar beshtasi 2 dollar ekan, bittasi 50 sentdan ekan. Mandarinlar 1 dollar 99 sent. Olmalar 1,19. Granny Smith, o'sha biza tosh olma deydiyu yoki семеренко deydi, shunaqa. Bular shunaqa, do'stlar. Nyu Yorkda mana Chinese, китайский magazindamiz, do'konda. Shunaqa do'konlar ko'p atrofimizda, shunaqa magazin ketgan. Ha, shunaqa, do'stlar.